Rebus 0.28 Italiyani shoptolisi bo'ladi. Do'stlar, qaranglar. Shoptolni. Yediyligiga qaranglar. Xudo xolasa istiqbolli yaxshi navlardan bittasi mana Italiyaniki. Rebus 0.28. Videoni qaranglar, texnik pishishga hali bir hafta bor. Bir hafta texnik pishishga. Do'stlar, qaranglar. Handaliga o'xshab dang'illayapti. Berigi tutlarni olib kelib ko'rsatib qo'ying. Mana. Xudo xolasa bir haftada buni terim bo'ladi. Terim bo'lganda ham videosini Farg'onalik bog'bon kanalidan bemalol ko'rishlaring mumkin. Buni novdalarni ham xudo xolasa sotuvga chiqaramiz, do'stlar. Rebus 0.28 Italiyaniki. Berigi tutlarni oling, qoraligini qarang, shoptolni. Mana. Hakka ham yeyapti ekan, qarang shirinligida. Shoptolga qiziqqanlarga videoni jo'natamiz. Bir xilda monchoqqa o'xshab ilib qo'yilgan siydilat ishlarini amalga oshirilgan. Mana berigi tutlarni ham ko'rsating. Mana. Do'stlar, videolarimizga like bosib, shoptolga qiziqqanlarga, tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Rebus 0.28 Italiyani shoptolisi. Farg'onalik bog'bon kanalida juda ko'p shoptol navlari bor. Xudo xolasa kanalimizga joylab beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.